Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun dushanba, haftaning 1-chi kuni. Kuningiz fayzli va barokatli boshlansin. Azizlar, shuni sizlarga aytib o'tmoqchiman. Bugundan boshlab Hayot Life Channel qanaqadir ma'noda o'zining uslubini o'zgartirdi. Ya'ni mana shu kungacha menda qanaqadir qo'rquvlar, jur'atsizliklar bo'lib kelayotgan edi. Ya'ni o'zimni mana shunaqa ko'rsatgan holatda, ya'ni jonli tarzda gapirib, hayot tarzimni, sayohatlar, sarguzashtlar, bularning barchasini bundan keyin, ya'ni bugundan boshlab qiziqarli videolar ko'rinishida taqdim etaman. Ya'ni menda juda ham o'sha ko'p talab va takliflar bo'ldi. Ya'ni mana shu Hayot Life'da e'tibor bergan bo'lsangiz, Hayot Life Channel'da turli xil o'sha sayohatlarimizni, Germaniyadagi sayohatlar, sarguzashtlar hamda ovqatlar retseptini, taomlar retseptini tayyorlanishini ko'rsatib borayotgandim, lekin uni o'zimni ko'rsatgan holatda, ya'ni gapirib, jonli tarzda olib bormagan edim. Aytishdiki va ya'ni o'zimda ham mana shunaqa fikr bor edi. Agar mana shu videolarni aytgan holatda tushuntirib olib borsam, qiziq bo'lishini bilar edim. Qiziq bo'lishini, ya'ni insonlarga tushunarli bo'lar edi. Shu sababli bugundan boshlab iloji boricha qiziqarli, ya'ni albatta qiziqarli, ya'ni sizlar uchun qiziqarli bo'lgan bir-biridan ajoyib videolarni chiqarishni boshlayman. Bu videolar o'sha Germaniyadagi yashash tarzimiz, Germaniyaning yaxshi va yomon tomonlari, Germaniya hayoti, bularning barchasini ajoyib ko'rinishda qiziqarli qilib taqdim etaman. Qanunda ketdik. Germaniyada soat 12:00. Men esa hozir kichkintoyim uchun olma va banandan blenderda miks qilib bermoqchiman. U buni juda ham yaxshi ko'rib yeydi. To'g'rirog'i olmani o'zini qilib bersam, qanaqadir nordonroq ta'mi bo'ladi. O'shani uncha yoqtirmasdan yeydi. Baribir u xoh katta bo'lsin, xoh kichkina bo'lsin, yoqtirib yegani ma'qul deb o'ylayman. Men mana shu paytgacha farzandimni ona suti bilan katta qilyapman, Xudoga shukr, va hozir ham va biz har oy pediatr ko'rigiga borib turamiz va pediatr mana shu oy ham pediatr ko'rigiga borganimizda shuni aytdilarki, endi uni o'sha ovqat menyusida sabzavotlar va mevalarni kiritish kerak, ya'ni u uni organizmi katta bo'lgani sari, katta bo'layotganligi sababli qo'shimcha narsalarni talab qiladi dedilar. Unga kasha yoki o'shanga o'xshash narsalar bermayman, faqatgina tabiiy mahsulotlar kiritish kerakligini aytdilar. Shu sababli 5 mahal uni taomlantirsam farzandimni, 5 mahal kuniga 5 marta yoki 6 marta uzoq bo'lish kerakligini aytib o'tdilar. Men esa sal ko'proq sut, ya'ni ona suti berayotgan ekanman. Shu sababli uzoq 3-4 marta ona sutidan iborat bo'lishini, orasida 2-3 soatdan bo'lishi va 2 marta birinchisi sabzavotlardan va ikkinchisi mevalardan blender holatda, ya'ni maydalagan yoki suyuq holatda berishimni ta'kidlab o'tdim. Hozir esa uni blender qilib, maydalab sizlarga shu jarayonni ham ko'rsatib o'tmoqchiman. O'ylaymanki, mana shu hozir aytib o'tgan gaplarim va mana shu jarayon menga o'xshagan yosh onalar uchun va onalik baxtini tuyayotgan, ya'ni ona bo'lmoqchi bo'lgan ayollar uchun albatta foydali bo'ladi. Mana yarimta olma va kichkina yarimta banan va kichkinagina olma. Buni hozir mayda qilib maydalaymiz. Odatda farzandim uchun olma va bananni bio mahsulot ishlataman. Germaniyada bio mahsulotlar juda ham yaxshi, ya'ni bio mahsulot deganda ular tabiiy bo'ladi, hech qanaqa dorilarsiz, hech qanaqa qo'shimcha narsalarsiz katta qilinadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim va shu sababli albatta kichkina
farzandi uchun o'sha kichkina bola uchun tabiiy mahsulotlar yaxshi deb o'ylayman. Shu sababli unga faqatgina bio mahsulot olib beramiz. Xudo xohlasa, yaqin kunlarda, ya'ni yoki shu hafta buni video qilaman. Ya'ni bio mahsulotlarni shunaqa holatda mayda qilib to'g'rab olamiz. Mana solib oldim. Endi esa boshlaymiz. Mana tayyor bo'ldi. Bunga ozroq suv solib yubordim. Sababi suyuqroq bo'lsa, kichkina bolalarimiz uchun organizmiga botmaydi. Ya'ni ular faqat suyuq narsa iste'mol qilib kelyapti mana shu kungacha. Shu sababli ozroq ona suti yoki bo'lmasa, suv qo'shib yuborib, suyuq holatda berish kerak. Sababi organizm farzandlaringizga albatta mana shunaqa blenderli mix qilib bering, albatta foydali va farzandingizga yoqishi aniq. Va maza qilib yeydi, shunaqami u hammadami? Shunaqa. Azizlar, bizda soat 6. Abitdan keyingi 6, biz esa farzandim bilan ochiq havoda kechki sayrga chiqdik. Orqa fon esa bizning hovli, to'g'rog'i hozir hovlimizdamiz. Endi o'rmon uzra sayohat azizlar. Men shu yerni ta'kidlab o'tmoqchiman. Bu yer kichkina ko'lmakcha, ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli ko'rinishda emas, lekin ko'rganda ko'z quvonadi har holda. Sababi bu yerda oldin baliqchalar boqilgan, hozir desa boqilmaydi, chunki bu albatta katta e'tibor talab qiladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda katta archalar. Yashillikni qarang azizlar. Bu hovlimiz. Shunaqa. Biz esa farzandim bilan sayrga ketdik. Bizni kuzatishda davom eting. Mana azizlar. Bu yerda uy bor. O'rmonimizga kirdik. Bu yerni Muhammadani juda ham yaxshi ko'radi. Chaqaloqligida faqat mana shu yo'ldan o'tib kelardim. Mana shu o'rmonga olib kelganimda uxlab qolardi. Mana shu yo'lni juda ham yaxshi ko'radi. Shunaqami Muhammadani? Shunaqa. Havo shunaqangi salqin nazari. Qarang, qanaqa chiroyli ko'rinishda. Qarang, butalni ko'rasizmi? Mana qo'shnilarimizning uylari sizlar bilan ham bo'lishmoqchi bo'ldim. Bu yerda shunaqa kish juda ham chiroyli ko'rinishda qilib qo'yishadi hovlilarini, ya'ni tabiatga
e'tibori kuchli gullar, daraxtlar juda ham toza holatda saqlashadi. Mana o'rmon ichida qanaqa chiroyli manzara ko'rib turganingizdek. Azizlar, mana shu qo'shnimiz bir-biridan chiroyli otlari bor. Aytmoqchi bo'lganim, to'rt otlar. Va ularning orasida eng qizig'i pony ot ham bor. Eng chiroyli, eng qizig'i, undan ham qizig'i juda ham chiroyli ko'rinishdi. Oppoqgina va kichkina hali. Buni bir marotaba. Otlarni ko'ryapsizmi? Ular orasida lekin pony yo'q. Azizlar, mana ko'rib turganingizdek, bu o'rmon ichida. O'rmon ichida anas va ugatan kafe restorani bor edi. Lekin hozirda u ishlamadi, ya'ni o'sha karantin koronavirus sababli. Ha, aytgancha gapim chalaqib ketdi, ponyotlar haqida gaplayotgan edim. O'sha qo'shnimizni, ozodlarni ko'rsatgan qo'shnimizdan ponyotlari bor. Ponyotlar deb martiga bitta ponyoti bor, lekin u kichkina va nihoyatda ko'rsiz qanaqadir odamga yoqadi-yu, o'shanaqa tuyg'u bo'ladi. Afsuski, ponyoti yo'q ekan hozir u yerda. Men uni rasmini tushirib olgan edim va uni rasmini albatta qo'yaman. Shu orqali ko'rishingiz mumkin. Mana o'rmon. Azizlar, ponyoti. Mana, bor ekan. Ko'rdingmi? Qizim qanaqa chaqaroq boraman. Mana bu yerda otlar. Qanaqa chiroyli. Men bir yarim oycha oldin rasmini tushirganimda kichkina edi. Hoziroq katta bo'ldi. Pony. Azizlar, o'zi faqatgina o'rmonni aylanib, o'rmonni sizlarga ko'rsatib qaytamiz deb o'ylagan edim va shunaqa g'oya kelib qoldi. Biz yashaydigan joy, ya'ni qishloqcha, qishloqchamizni ko'rsatishga qaror qildim. Nihoyatda chiroyli uylar, tabiati hammasi bir-biridan joy. To'g'riroq, juda ham yaxshi ko'raman yashaydigan joyimizni va sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Mana bu yerda Fried Foyerwehr, Lusen. Qishlog'imizda nomi Lusen. Bu yerda o'sha o't o'chirish mashinasi bor. Ya'ni agar qishloqchamizda qanaqadir yong'in bo'lib qolsa, o'chirish uchun maxsus joy desa ham bo'ladi. Mana. Hozir sizlarga biz yashaydigan joyni, o'yin maydonini ko'rsataman. Ya'ni yosh bolalar o'ynaydigan va bu yerda o'sha bayramlar, qanaqadir biz yashaydigan joydagi o'tkaziladigan bayramlar. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays and on and on. We'll go
Azizlar, mana ko'rib turganingizdek, bugun kechga ovqatlanishimiz uchun spagettidan uyg'urcha qovurmalarni tayyorlab ko'rmoqchimiz. Albatta, ishonamanki, juda ham zo'r chiqadi. Bu yerda qaylasini tayyorlayapman. 2 dona katta piyoz, 1 dona katta болгарский va 300-400 gram. Men 400 gram go'sht ishlatdim, mol go'shti. Va bu yerda kartoshka qovurib qo'ydim. Buni qaylaga qo'shib yuboraman. Buni juda ham birinchi go'shtni qovurib olamiz. Hamda piyoz va болгарскийni hamda 2-3 dona chesnok ishlatdim bu yerda. Og'zini yopib qo'ygan holatda qovursak, past olovda yaxshi qovuriladi, yumshab. Bu 10 minut qovurilishi kerak. Bu esa qaynab chiqqandan so'ng ozroq yog' bilan aralashtirgan holatda buni qovurib olaman. Bunga tuz soldim so'ngga. Ha, spagetti uchun qovurma. Mana bunaqa spagettilardan ishlataman. Italiano spagetti. Mana qaynab chiqdi. Buni endi qovuramiz. Mana qaylamiz. Qaylaga hozir ko'rsatib o'tmoqchimanki, mana bunaqa ishlataman. Bunday salsa mana shu qana 4-5 qoshiq soldim bunda. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, zakazimiz keldi. Amazon'dan zakaz bergandik. Bu nima? Nima bo'lishi mumkin? Qani keling, ochib ko'ramiz va nimaligini aytamiz. Sizlar bilan birga ochamiz. Turmush o'rtog'im zakaz bergan ekanlar. Men bilmasdim. O'zlari yo'q, endi men o'zim ochyapman. Mana. Bu ko'rib turganingizdek. Mana. Plishkasi bor ekan. Bu kabellari, mana bunaqa kabellari. Mana. Uyimizda internet tezligi 4G chiqadi, lekin qanaqadir Instagram yoki boshqa ko'proq YouTube uchun yaxshi, Instagram va boshqa kinolar tortib olish uchun qanaqadir kamroq. Shu sababli biz 5G chiqishi uchun internetni yaxshilab beradigan mana shunaqa moslama aytgan edik va keldi. Qani sinab ko'ramiz, 5G chiqarmikan va internet yaxshi ishlarmikan. Buni bu yoqqa qo'ysa kerak, adashmasam. Bu esa bu yoqqa qo'yiladi. Va buni Wi-Fi'ga tiqib qo'ysa kerak va internet yaxshi ishlaydi. Mana shunaqa zakazimiz mana shu yerda, do'stlar. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.